Hamma assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari, Assombovus kanali hamda Barakaus kanal muxlislari e'tiboriga mana sotiladigan toylarimiz bor. Toy deganda katta ot bo'yapti. Endi toyda bu to'g'rimi bro? Toy, toy aka. Toy. O'ta gövdalari ham katta. Yana bir ikkita bor ko'rsatamiz navbat-navbati bilan. Bu toyimiz necha yashar endi bu? Aka shunda hozir 1 yoshdan o'tdi bu. 1 yoshdan o'tdi, ha? Jeyimiz tor, uzun so'raymiz. Sizni bo'yingiz balat kichkina bo'lib qolyapti. Yo'ni bo'yi nechchi buni primerni? Aka bu 150 plus. 150 plus, ha? 1 yoshdan endi o'tdi. Yaxshi, zo'r. Qirg'izistondan kelib tushdi bizga aka. Qirg'izistondan keldi, ha? Ha. Siz endi ma'lumotni beraverasiz-da, uka, uncha o'tmayman. Ma'lumotni bilmayman. Ma'lumot aka shu qora bayirga chachishgan. Aha. Sotlar, shu abakanmi bir narsa bor. Ko'ralarni ham tortasiz. Uchala oyog'ida oq bor. Aha, ko'ralarni ham tortib qo'yasiz. Toy narsa hali. Bir qarishdan ketdi. Zardas kuchli shekilmi? Zardas kuchli. Zardas kuchli ekan. Bo'y balandliklari 50 baland mana. Bo'yi yuvoshliklari yuvosh. Ha, mana. Yo'g'onaganda mana orqalari ham 50. Uka buni bu sinab ko'rdingizmi? Chopishi qanaqa ekan? Endi minni qilingan yo'q ekan. Ha, hali minilgan yo'q. Agar novoda karam bir nevaralarimga mindiraman desa, yosh narsada buni minda qilib yo'lga tushirib beramiz, lekin sekin-sekin urgatib. Ha, yoshlarga mindirib urgatib beramiz. Ha. Agar minda qilingan bir hali yuvoshlarni minib yuraman deydigan bir dam olgani bo'lsa, bor unaqalari. Odamni qiynamaydiganlari. Zo'r. Ukam, narx masalasi qanaqa endi? Sal yo'lida qilib berasizmi xalq uchun? Xalq uchun kelishtirib beramiz boshliq. Qancha qilib beramiz? Biz endi yo'lida sotamiz deb qo'zalab yetmadigan. Misol endi hali molda qo'y, muncha beramiz, uncha beramiz deb tortishgan turs. Ha, ha, ha. Ammo yuvosh narsa mana. Nimalardan tortsa ham tepmaydi, ha. Nimalardan tortsa. Otamiz baqvat aka mana, oyoqlari ham yo'g'on, yo'g'on. Yo'ldasi ham zo'r. Endi narxida, go'dasi katta ekan, puli kichkinadir. Puli kichkina aka, o'ziga nisbatan kichkina. Aha, o'ziga nisbatan kichkina. O'ziga nisbatan kichkina. Nech pul Murodjon? 25 million kami bor. 25 million kami bor. Kelishamiz. Ha, yaxshi, zo'r. Ammo O'zbekiston bo'yicha ko'rib turganlarga dastavkasi bor. Xudo xolosa, 12 viloyat bo'ylab, ha, ma'qul degani bo'lsa telefon qilaveradi, jo'natamiz. Hali uzoq ekan, net ekan demaymiz. Hurmatli obunachilar, 25 million so'm narx qo'yildi. Kelishadigan xonasi bor. Bor. Aloqaga chiqib kelishaverasizlar. Aloqa uchun telefon nomeri aytib qo'yay bunga. 99lik aka. 99lik 995. Aha. 3677. Yaxshi, zo'r. Kengisini ham ko'rsatamiz. Aha, ko'rsatamiz aka. Erta yetalaveradi. Ha, yurishlari ham. Ha, dadal, dadal. Voy, yuvosh ekan, zardali ot ekan, yuvosh ekan. Hash janavar. Zo'r. Gap yo'q. Narigisini olib chiqasizmi to'g'risi? Bitta. Ha. Hurmatli obunachilar, navbatdagi otimiz chiqdi. Qora bayir ekan-da bu. Bayir bayir. Aka. Bu ham irak ekan. Buni yoshi qanaqa? Buni yoshi bahorga 4dan 5ga to'ladi. Ha, 4dan 5ga to'ladi. Bo'yi qanaqa buni? Buni bo'yi 150 plus aka. 150 plus 60 ga tortaveradi, ha? Tortaveradi endi, mayli, biz keldik. Ot charchoqda aka. Ha. Qirg'izistondan kelib tushgan. Qirg'izistondan. Charchog'i bor. Quloqlari bor deb berishgan. Yuvoshlar, yuvoshman. Ha, yuvosh. Shunaqa berishlari. Orqa oldi. Yuzlarini ko'rsatdikmi? Oldilarini ham ko'rsatdim mana. Otni oldilari. Tuyoqlar tutta taqada. Ha, yaxshi, zo'r. Ot yuvosh. Meni ham ko'rsatib berasizmi buni? Meni ham ko'rsatamiz. Shaqa o'tasin, bag'da nima yo'q ekanda. Voy, mingangga yuvosh aka. Bag' bog' endi. Bag' bog'. Shu yuvosh aka. Uloqqa ham chopaveradi buni. Hovliga chiqaraq aka emas. Ha, bo'ldi. Hovliga chiqamiz. Shu otni yursa, ana, nolar ko'rsatib. Ha.
Notuz. Muratjon, bunisining narxi qanaqa? Bunisining narxi ham o'shaki 25 million. Bu ham 25 million. Kami bor, a? Ha, ulah chopishlari, boshqalari ham zo'r deb berdi aka. Ha. Biz endi minishlariga beraverik yuvosh. Ha. Ammo o'sha ot minib cho'vib sovutilgan ekan. Aha. Bu tomonda. Endi bu tomonga o'tgandan keyin biz qo'limizda endi minib, ha, shuni qilyapmiz, lekin yuvoshliklari mana dumbidan tortsa ham, ammo uzr taram netgan o'xgan yo'q. Otlar, yuvosh otlar. Hurmatli obunachilar, bunisi ham 25 million so'm kami bor ekan. Naql kelganini tanlab, nechta otimiz bor endi? Sotib ko'rsatib. 6 ta bor. 6 tami? Ha. Ha, navbat-navbat bilan ko'rsataveramiz. Yaxshi, bunisiga ham 25 million naq qo'yildi. O'sha nomer aloqaga chiqib o'rasizlar. Chiqib o'rasiz. O'zbekiston bir yuvosh ekan. Yuvosh. Ha, menga ham nima? Ha, janob. Zo'r Murodjon aytdi. Narisini ko'rsatamiz endi. Mana o'sha molxonaning ichida turgan holatlari mana o'ta yuvosh, haligi to'y emas. Nariga qora, mana ko'k otam bor ekan bu yerda. Mana bu yoqda вообще yorg'oridoni bor ekan, Murodjon yashirib qo'yibdi buni, ha? Buni endi aka bu endi buni ham olib chiqib, bu ham chiqib ko'rsatamiz buni. Aka bu sandiqda o'tadi, ovqatda keladigan shahzoda. Ha, ovqatda shahzodani kutganlarga zo'r. Buni narxini kelishib qolsak, keyin chopdimi buni o'rab qo'yibsiz. Aka bu yopiqda turadi-da, iloji yo'q, o'ramada. Ha, ha, ha. Sovutilgan narsa. Ha. Tayyor. Ajab sanda, voy. Oppog'idan so'raganlarga. Boshqacha ekanmi? Boshqacha. 60 atrofi. Bahorga turdan 5 ga yoshi. Aha. Yangi oziq, yuvosh narsa. O'ta yuvosh. Ulohlariga javob. Aha. Xolasi borgan yeri Zomikiga yo'q. Ot tayyor, sovuq. Zo'r. Xolasa, xollagan ularga bor, sovuraveradi. Ha, zo'r. Polvoni bo'lsa bo'ldi. Ot yuvosh narsa. Qiziqqanlarga. Nima qilamiz? Buni ham chiqarib ko'raveramizmi? Chiqaramiz, chiqaramiz. Bo'ldi, yechaveringchi, men pauza qilib turaman. Aha. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi otimiz haqiqiy uloqchi ot. O'ta sifat darajasi 100% mana o'ta kelishgan. Bo'ylari necha, Murodjon buni? Aka, bu 1.60 rona. 1.60 rona, ha? Aha. Filosof tadarki. Yangi oziq, yozga 5 yosh. Yosh qanaqa dedim? Yozga 5 yosh. Yozga bahorga emas, yozga. Ha, yozga 5 yosh. Aha, ko'p to'ylar shu bahorga 5 yosh bo'lardi bu. Yozga, kechkaroq jini. Allohlari 100% bo'y polvoni bo'lsa, chaqirtirsa, olib borib so'b beramiz, narxini o'sha yerda kelishaveramiz. Aha. Toza qorabayr, xudo xolasa, zoti. Yana tushunganlar uni qilaveradi. Bizga shuna deb berishgan. Marralari bor, tashib beraman bizlarga. Ulohchi otligi shaydan ham ko'rinib turibdi, tehtirmayapti bir joyda. Marralarini tashib beramiz. Ko'rsatib beraverasa, choptirib. Aha, choptirib ostiga tashqariga olib chiqamiz. Aha. Bir yengil yurgizib beramiz. Aha. Egar bosmaymiz. Bunga qancha narx qo'yamiz endi? Kelishtirib aytaveradi. Buni aka 3000 dollar ozgina o'tib beramiz. 3000 dollar ozgina kam bor. 3000 dollar ozgina kam bor. Xayr bor, ozgina. Ha, buni lekin ishqovozlar uchun. Aha, vodiy bo'yicha laboy uloqqa chaqirtirsa, aha, olib borib ko'rsatib beraveramiz. Otda. Chopsa pul beradi. Aha. Chopmasa otimiz yuklab qaytib kelaveramiz yana. Xafagarchilik yo'q. Bo'l, naql kelsa pul sanaydi, ha? Naql kelsa pul sanaydi, polvoniga mindirib ko'rib, aha, kirish chiqishlari, takaning ustida yotishlarini ko'rib, kim pul beradi? Ishonchli narsa. Bu go'sht otini chiqarib olib o'qimaymiz. Murodjon, bunga nomer qo'yib qo'ygani 99lik ekan. Aha. 995. Aha. 3677. Ha, yana bormi nomer? Ya shu bilan aloqa qilamiz. Terishaveradi, 99lik. Aha. 110. Aha. 56-86. Ha, yaxshi, zo'r. Hurmatli obunachilar, 3000 dollar naq qo'yildi. Shu aytilgan nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kelishidan joy bor. Kelishidan joy bor. Dastavkalarni ham iloji boricha chiroyli qilib yetkazib berishadi.
ko'rib olaman, choptirib, tekshirib olaman deganlar ham bemalol kelaverasizlar. Tekshirib, sinab ko'rib, pulsani olasizlar. Aslan tashqariga olib chiqib bir yurishlarni ko'rsatib beraman. Ha, otamiz. Ko'ngillari ham yaxshi. Sovutilgan ota? Sovib tayyor aka. Ot sovutilgan, tayyor. Buni nimaga egarlamadi degan yerga endi ozgina shashib qoldik. To'g'ri. Kep qiziquvchilar yaxshi bo'lsa, egarlar bir boshdan ko'rsatamiz Samat sizlarga. Yaxshi, zo'r. Tormuzlari joyi. Ularni olmoqchilar, ukamni ham yo'ldasi katta-da. Bu ham kichkina yigit emas, erkak yigit. Otam katta, ko'ryapsizlar. Вообще sifatiga kafolati bor. Mana vashim chiroyli narsa. Zo'r gap yo'q. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar, otni sinab ko'rib pul berasizlar. Oldindan pul berib boshqa degan narsa yo'q. Xolos, ular shu ko'chariga saberamiz deyapti. Ko'rib mag'lub kelsa pul sanaverasizlar aka. 3000 dollar kami bor. Adresimiz Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Balaqo'ng'irot qishlog'ida. Balaqo'ng'irotmi? Endi biz o'zimiz eskidan Qo'shkin Qo'ng'irotdan deymiz-da, o'shaning uchun Balaqo'ng'irot desa, hozir ko'p kishi biladi. Shu Qo'ng'irot mahallasi ko'p. O'shaning hisobiga aytib o'tamiz, Balaqo'ng'irot qishlog'i. Aloqaga chiqaverasizlar. Murodjon ukamiz mana xizmatlaringda chiroyli qilib kelishtirib berasiz, xudo beramiz aka. Hech kimni norozi qilmagan, xudo xolosa. Yaxshi qilib, chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Anaqa. Bo'ldi, Murodjon. Bo'ldi aka.